Yur, hali davomi bor. O'rtog'im yosh ketdi. Ko'p orzular bor o'rtog'im. Bolalari ham yetim qolib ketdi. Ona ham yolg'iz qoldi. Onaga qiyin bo'ladigan bo'ldi o'rtog'im. To'g'ri gapirasan. To'g'ri, o'rtog'imiz yosh ketdi. Bolalari yetim qoldi. Onasi yolg'iz qolib ketdi. To'ppa to'g'ri aytyapsan, o'rtoqlar. Ey bolalar, hammasiga o'zi aybdor. Shuncha narsasi bor edi. Nima yetmasdi bunga? Lekin ayoliga sovchi jo'natganimda uydagilar menga berishmagan. Ana, ketdi. Endi nima bo'ldi? Ayoli ham yolg'iz qolib ketdi. Nima bo'ladi endi bu o'g'il? Ko'chada qoldi mana. Xullas boru, o'zi aybdor buni. Kim buni majburladi? Kim buni qo'lidan ushladi? Hech kim. Hammasi o'zini qo'lida edi. Ko'rdingmi ishongan do'stlaringni? Bu hayotni o'zing tanlading. Hech kimga ishonch yo'q. Hammasi tugadi. Yo'q, yashashni xohlayman. Yashashni xohlayman. Yashashni xohlayman. Yashashni xohlayman. Yashashni xohlayman. Voy boshim. Ha, o'zingga kelib oldingmi? Menga qara. Men bundan bitta ichgan maza qilasan. Bosh umuman og'rimaydi. Yakka yolg'izimsan, bolajonim. Sandan boshqa hech kimim yo'q, bilasan. Sizga yangiligim bor edi. Biz yaqinda ikkita farzandli bo'lamiz. Ey ahmoq, shunday oilani qadriga yetmading. Bu hayotni o'zing tanlading. Hech kimga ishonch yo'q. Hammasi tugadi. Yo'q. Men bu yo'ldan qaytdim. Bir daqiqa o'ylab ko'rsam hech narsam yo'q, o'zim ham hech kimim, bir kichkina odamcha. Faqat oilam, faqatgina ularga qasam yod, faqat ular uchun tinmay tundan tong otgancha. Qolgan barchasi o'tkinchi, qolgan barchasi bu sho'r. Bir tiyin barcha bu yil